qani yevaldik, oshi mazasi qanaqa chiqdi? Alo darajada zo'r. Zo'r chiqdi. Tabiat qo'ynida boshqacha bo'lar ekan mazasi. Endi bu yegan oshimizni kaloriyasini sarflash uchun biz Abubakirdan yordam so'raymiz. Abubakir, bizlarni shu tog' bag'rida, toza havoda bir bizaga shunaqa mashq beringki, kaloriyamiz bir marta chiqib bizaga yuqmasin. Yegan oshimizni. Tayyormisiz? Tayyormiz. Mana hozir sizlar bilan kardio mashqlarini bajaramiz. Bu sizlarni hozirgi yegan kilokaloriyali ovqatlaringizni kaloriyasini yo'qotib tashlaymiz. Boshlaymiz. Qanday shug'ullandinglar? Mashkura. Tog' bag'rlarida shug'ullanish qanaqa? Qanaqa sizga taassurotlar berdi? Taassurotlaringiz bilan bo'lishing biz bilan. Juda yaxshi. Ovqatdan keyin aniq kilokaloriyani yo'qotdim. Mana zo'r treningda toza havoda shug'ullanish juda yoqdi. Nafas olish ham mazza, nafaqat tog' yog'larida uyda bo'lganingiz